Tushda burgut ko'rishning ta'birlari. Tush ta'birlari haqidagi manbalarda tushda burgut ko'rish bu dono kishini va boylikni anglatishi keltirib o'tilgan. Shunga ko'ra inson tushida katta burgutni ko'rishi bu olim bir kishi bilan hamsuhbat bo'lishini bildiradi. İnsan tushida burgut bilan kurashayotganini ko'rsa, bu podshohning g'azabiga uchrashiga va ko'ngilsiz ish bo'lishiga ishora bo'ladi. Agarda kishi tushida qo'lida burgut turganini va u o'ziniki ekanligini ko'rsa, bu katta mulkka va sharafga ega bo'lishini anglatadi. Tushida inson burgut ustida uchayotganini ko'rishi, bu ulug'lik topishini hamda ishlari yurishib ketishini bildiradi. İnsan tushida burgut jo'jasiga ega bo'lganini ko'rsa, bu farzandi ulug' bir inson bo'lishiga ishora bo'ladi. Agarda inson tushida oq burgut tutib olganini ko'rsa yoki birovdan olgan bo'lsa, bu tush ta'biri kishini ulug' bir insondan foyda topishini bildiradi. Yana shuningdek, tushda bosh ustida uchayotgan burgutni ko'rish ayol kishi uchun homila va farzandni, erkak kishi uchun esa yangi marralarni zab etishini bildiradi.